Adasi, ani yon qo'shnimiz jinniroqmi deyman. Nega unaqa qilasiz? O'tgan kuni Kim? Man qo'shninglar. Sevara opam uydamilar? Sevara chiqib ketuvdi-ya, sal turib keling. Ha, anaqa kalitimiz sizlarda edi, olmoqchi edim. Hozir. Balo, jinniroqmi bu qo'shni? Ha, yo'q, e. Farosat ko'rinmaydi-yu, borligi bilinarkan-da. A? Hech nima.